Alo, assalomu alaykum. Alo. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Madinaxon. Assalomu alaykum. Madinaxon opajon, siz bilan bog'landikmi? Ha, to'g'ri bog'landingiz. Salomatmisiz? Ahvollaringiz yaxshimi? Rahmat, Allohga shukr. Biz sizga ayni damda Yaxshimisiz? Charchamay ishlab turibsizmi? Rahmat. Biz sizga ayni damda "Dilimdagi maktubim" loyihasidan qo'ng'iroq qilmoqdamiz. Boshlovchi Surayyo bo'laman. Tanidim, tanidim, rahmat. Bugun tug'ilgan kuningiz munosabati bilan yetkazilishi kerak bo'lgan tabrik xatimiz bor. Nima deb o'ylaysiz, ushbu tabriknomani sizga yaqinlaringizdan kim yo'llayotgan bo'lishi mumkin? Yaqinlarim ko'p. Qaysi biri, endi bittasini aytsam, ikkinchisi xafa bo'lib qolishi mumkin. Ushbu tabriknomani sizga dadangiz Olimjon aka, onangiz Gulchehraxon opa, akalaringiz Orifjon, Odilbek akalar, kelinoylaringiz Muhayyoxon, Malohatxon opalar, jiyanlaringiz Mubinaxon, Niginaxon, Muhammad Azizxon, opalaringiz Gulixon, Fazilatxon opa, tog'alaringiz Sharofiddin, Faxriddin, Bahriddin akalar, Nozimjon akalar, xolalaringiz Boyshaxon Hojiyona, Nafisaxon Hojiyona, Nasibaxon Hojiyona, Gulnoraxon Hojiyona, barcha yaqinlaringiz, oila a'zolaringiz nomidan mehribon akangiz Odilbek aka va Muhammad Azizxonlar yo'llayaptilar. Rahmat, rahmat. Tan jonlari sog' bo'lsin. Vaqtimga doim kirib yurishsin iloyim. Agar ruxsat bersangiz, ular yo'llayotgan dil izhorlarini o'qib eshittirsam maylimi? Mayli, mayli. Assalomu alaykum, mening go'zal singiljonim. Bugungi tug'ilgan kuning muborak bo'lsin. Senga avvalambor sog'lik, salomatlik tilayman. Meni va barcha yaqinlarimiz baxtiga doimo sog' bo'lib yurgin. Nur yuzligim, mehribonim singiljonim. Garchi o'zingga ko'p aytmasam-da, men seni judayam yaxshi ko'raman. Baxtimizga har doim sog' va salomat bo'lib yurgin. Qadrligim singiljonim, seni bilib bilmay xafa qilib qo'ygan bo'lsam, meni kechirgin. Agar vaqtida hayot yo'llarida yelkadosh bo'lolmagan bo'lsam, mendan ranjima. Sen mening sabrligimsan, qadrligimsan, o'zimning chiroyligimsan. Har doim Allohimning panohida bo'lgin. Hamisha shunday go'zal, mehribon bo'lib, baxtimizga quvnab, quvonib yasha. Baxtimga har doim sog' va salomat bo'lgin. Singiljonim, mehribonim, 100 yoshga kirsam ham, akasini erkatoyi, go'zalim, payg'ambarimizga ummat bo'lgan kuning, shukronalik kuning muborak bo'lsin. Meni baxtimga umr yo'ldoshing bilan qo'sha qarigin. Robbim sog'lik va soliha farzandlarni bersin. Seni judayam yaxshi ko'raman. Yuragim ostidagi bebahoyim, doimo Allohning panohida bo'lgin. Singiljonim, bilib bilmay ranjitib qo'ygan bo'lsam, meni kechirgin. Men seni judayam yaxshi ko'raman. Ilohim, kelajakda birgalikda Baytullohlarga bir necha marotaba borishlik, Allohimning uylarida qayta va qayta namoz o'qishlik nasib ro'za aylasin. Singiljon, men seni judayam yaxshi ko'raman. Dunyolarcha yaxshi ko'raman. Qalbingiz hayotbaxsh nurlarga to'lsin. Umr yo'llaringiz gullarga to'lsin. Sizni tark etmasin mudom baxt omad. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Dunyoda dard ko'rmang hech vaqt, hech qachon. Oshufta qalbingiz to'ymasin armon. Bor bo'ling, Yashang. bor bo'ling, sog' bo'ling doim qadrdon. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Shodlik, quvonchlarga bo'ling hamxona. Baxt sizga bir umr bo'lsin koshona. Umringiz har kuni bo'lsin shodiyona. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin deya ushbu ajoyib she'rni ham taqdim etishimizni so'rab qolganlar. Rahmat, rahmat, yashang. Opajon, agar o'z yaqinlaringizga Qo'shilsin. Opajon, agar o'z yaqinlaringizga, oila a'zolaringizga, mehribon akangizga yo'llamoqchi bo'lgan dil izhorlaringiz bo'lsa, marhamat. Rahmat sizga ham kattakon avvalo. Rahmat tilagan, tanjonlar sog' bo'lsin, shunchalik meni eslashibdi. Alloh ishlarimni doim oldiga bosaversin, meni baxtimga uzoq umr ko'rishsin. Rahmat, yashang yana bir marta. Opajonim, yana bir bor Kattakon sizni rahmat. Opajonim, yana bir bor sizni Muhammad sallallohu alayhi vasallamga ummat bo'lgan kuningiz bilan chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Ilohim umringiz uzoq, rizqingiz baland bo'lsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat, ishlaringizga omad. Hovlimizga bir kuni kirib keldi farishta, hamma xursand shu kuni, oppoqqina bolishda yotar edi jilmayib, ko'zlarida sehr bor. Yaratganga ming shukur, endi meni singlim bor. Ba'zilarda besh o'g'il, lekin bitta singil yo'q. Mening esa singlim bor, shundan mening ko'nglim to'q. Bir onaning o'rnini bosolmaydi besh o'g'il, lekin ona o'rnini bosarkan bitta singil. Oh, mening asal singlim bor. Oh, mening shakar singlim bor. Oh, aytaman takror takror. Oh, mening asal singlim bor. Marjon, marjon ko'zlaringdan oqmasin hech ko'z yoshing. Onamdayin bo'lsin seni bag'ringdagi bardoshing. Joning omon bo'lsin deyman, bu yagona o'tinchim. Aka degan so'zlaringdan singil jonim sevinchim. Dadam ishga ketgan mahal orqasidan ergashib, to'ng'ich akam qizi bilan o'ynashib, goh talashib. Onam deydi mehribonim, erkatoyim, quvonchim. Sen uyimiz farishtasi, singil jonim sevinchim. Oh, mening asal singlim bor. Oh, mening shakar singlim bor. Bir xushxabar bor. Qanaqa? Sizni shuncha qayg'urganlaringiz, mehnatlaringiz zoya ketmadi, aka. Meni O'zbekistonning eng sara shifokorlari bilan birga Britaniyaga operatsiyaga jo'natishmoqchi, aka. Britaniyaga meni singlimni ya? Aytaman takror.